3 5 ayring 7 qo'shing 1 qo'shing 5 ayring 6 qo'shing 1 qo'shing 2 равно 3 Yetti ikkinchi, молодец. 2 2 ayring 4 qo'shing 5 qo'shing 4 ayring 7 qo'shing 2 qo'shing 5 javob eting. Молодцы. 3 1 5 ayring 6 qo'shing 1 qo'shing 5 ayring 8 qo'shing 2 равно 3 Молодцы. Keyingisiga o'ting. 6 ayring 5 qo'shing 1 qo'shing 2 ayring 3 qo'shing 5 ayring 1 qo'shing 3 javob. Молодцы. 8 ayring 5 ayring 1 qo'shing 2 qo'shing 5 ayring 1 ayring 6 qo'shing 2 javob eting.